rossiyaning tula viloyatida qulagan omborxonada uch nafar o'zbekistonlik ishchining o'limi yuzasidan jinoyay ishi ochildi o'zbekiston tashqi ishlar vazirligi halok bo'lgan muhojirlarning yaqinlariga ko'mak berish va jasadlarni o'zbekistonga yuborish masalasi bo'yicha rossiya bilan muzokara o'tkazgani xabar qilindi tafsilotlar bilan moskvadan men umidbek rossiya tergov qo'mitasining tula viloyati bo'yicha boshqarmasi bir ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi yilda tug'ilgan ikki va bir ming to'qqiz yuz yetmish to'rtinchi yilda tavallud topgan bir nafar o'zbekiston vatandoshlarining o'limi yuzasidan jinoiy ish ochganini ma'lum qildi viloyat tergov qo'mitasi rasmiy vakilasi adliya kapitani tatyana grizlova fojia o'ninchi fevral kuni kunduzgi to'rtlarda tula viloyatining chernskiy tuman popovka qishlog'idagi maksim gorkiy nomli xo'jalikka tegishli sabzavotlar saqlash binosi tomining qulab tushishi oqibatida sodir bo'lganini ozodlikka bildirdi десятого февраля это было трое погибших мужчин причины поет o'ninchi fevral kuni sodir bo'ldi uch erkak nobud bo'ldi tergov surishtiruv ishlari olib borilmoqda u haqida biror ortiqcha ma'lumot bera olmayman odamlar ishlab chiqarish sexlarining tomi bosib qolishi oqibatida o'lgani ma'lum ularning shaxslari ham aniqlandi hammasi o'zbekistondan kelgan ishchilar ekan hodisa ro'y bergan o'ninchi fevral kuniyoq rossiya federatsiyasi jinoyat kodeksining bir yuz qirq uchinchi moddasi asosida jinoiy ish qo'zg'atildi deya ma'lumot berdi tatyana grizlova odamlar o'limi yuzasidan cherskiy tuman prokuraturasi ham tekshiruv boshlagani aniqlandi halokat uzunligi yuz metrcha balandligi to'rt yarim metr bo'lgan kartofel yuviladigan konveyer o'rnatilgan sexda sodir bo'lgani ma'lum chernskiy tuman politsiya bo'limining qutqarish ishlarida ishtirok etgan xodimlardan biri ozodlikka qirq kvadrat metr maydondagi sex tomi qalin yoqqan qor tufayli bosib qolgan bo'lishi mumkinligi to'g'risida taxminlar borligini ochiqladi sabzavotlar saqlash binosi tomi qulashiga uning eskirib ketgani sabab bo'lishi mumkin degan farazlar ham o'rganilmoqda novosti axborot agentligi o'zbekiston hukumati rossiyaning tula viloyatida halok bo'lgan uch nafar o'zbekistonlikning jasadini vataniga olib ketishga ko'mak ko'rsatishini xabar qildi ozodlik tasdiqlab olgan ma'lumotga binoan o'zbekistonlik muhojirlar halok bo'lgan kartoshka yetishtiradigan maksim gorki nomli xo'jalik rossiyalik taniqli milliarder aleksandr lebedevga tegishlidir o'zbekistonliklar jasadlari o'zbek diasporasi va konsullik ko'magida o'zbekistonga jo'natilayotgani xabar qilingan bir paytda rus tadbirkori lebedevning uning korxonasida nobud bo'lgan o'zbek ishchilariga moddiy yordami borasida biror xabar chiqqanicha yo'q politsiya aleksandr lebedevning o'zi oz ham xuddi shu qishloqda qaydda turishini ma'lum qilmoqda umidbek ozodlik radiosi moskva radio